Sağlık Saqlaş Vazirligi bergan ma'lumotiga ko'ra, koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan yurtdoshlarimiz soni 2779 nafarga yetgan. Sog'ayganlar esa 2314 nafar. Vafot etganlar esa 13 kishini tashkil etmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligidan olingan ma'lumotga ko'ra, hozirgi paytga kelib respublikadagi yuqumli kasalliklar shifoxonalari va yuqumli kasalliklarga ixtisoslashtirilgan shifoxonalarda 473 nafar fuqarolarimiz davolash muolajalarini olayapti. Hurmatli yurtdoshlar, respublikada karantin tadbirlari davom etyapti. Dunyo hamjamiyatidagi va qo'shni davlatlardagi koronavirus kasalligi bo'yicha vaziyatni to'liq anglab yetyapsiz. O'zbekiston respublikasida karantin tadbirlari hali bekor qilingani yo'q. U birmuncha yumshatilgan bo'lsa-da, biz karantin tadbirlarida belgilangan talablarni to'liq bajarishimiz kerak. Faqat hammamizni hamjihatlikda qilgan harakatimiz bilan vaziyatni barqaror ushlab turishimiz mumkin bo'ladi. Uning yana qaytadan chigallashib ketishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Ogoh bo'ling. Mavzuda davom etamiz. Infeksiya bilan bog'liq raqamlarning ijobiy tomonga o'zgarishi, sog'ayganlarning ortib borayotgan ko'rsatkichlari jarayonga jalb qilingan shifokorlarni virusga qarshi yanada faolroq kurashishga undamoqda. Bunda esa albatta davlat tomonidan ko'rilayotgan choralar yaratib berilayotgan sharoitlarning alohida o'rni vazifasi bor. Muxbirlarimiz kasallikni yengib o'tgan yana bir qancha yurtdoshlarimiz quvonchiga sherik bo'lishdi. Kasallik na makon, na zamon va na yosh tanlaydi. Poytaxtimizdagi epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasidan sog'ayib chiqqan navbatdagi 18 nafar bemorning eng kattasi 66 yoshda bo'lsa, eng kichigi 3 yoshli egizaklardir. Bolalik olamida yashayotgan, nigohlarda beg'uborlik balqqan Fatima va Zuhra shifokorlarning mehrga yo'g'rilgan muolajalar bilan, qolaversa, kitobsevar akasining ertagu hikoyalar bilan bu dardni qanday yengganliklarini anglamagan bo'lsalar ham kerak. Mana shu infeksiya aniqlanganda juda ham qo'rqdi, albatta qo'rqadi, hamma otani qo'rqadi. Xudoga shukr, mana analizlari yaxshi chiqdi, davolashdi. Bo'sh vaqtini mana akasi kitob o'qidi. Biz kitoblarni olib ketgandik. Rahmat aytaman, juda ham yaxshi hurmat qilib qarashdi. Tuzalganlarning 10 nafari erkak, 8 nafari ayollardir. Ularning 15 nafari chet eldan kelgan va karantinga olingan. Koronavirus aniqlangach klinikaga yotqizilgan. Qolgan 3 nafari esa koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan muloqot orqali kasallikni yuqtirib olgan. Og'ir ahvolda olib kelinib, o'z vaqtida ko'rilgan davo choralari, ko'rsatilgan e'tibor va g'amxo'rlik sabab oz fursatda sog'aygan yurtdoshlarimizning tilida minnatdorlik, dilida Kur'an'a. Judayam qiynaldim, tushkunlik holatga tushib qoldim. Nima bo'larkin men endi, qanaqa davolanaman men? Nima bo'ladi? Mana Xudoga ming qatla shukr, yaxshiman. Doktorlar o'zining sa'y harakati bilan o'z oyoqlarim bilan yurib chiqib ketayotganimga shukr qilaman. Kunni-kun, tunni-tun demagan doktorlar o'ziga kattakon rahmat. Shunday yaxshi, xush xabarlar quvonchimizni oshirib, umidimizni mustahkamlayotgan bo'lsa, boshqa jihatdan yaxshi kunlarning, salomatlikning va xotirjamlikning qadrini anglatayotgani rost. Shifokorlar missiyasining navbatdagi zafari bugun yana mana shu Namangan viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasidan 7 nafar hamyurtimiz virusdan butkul xalos bo'lib, reabilitatsiya markaziga olinishadi. Bugungi tong, ya'ni 7 nafar yurtdoshimiz uchun quvonchlarga debocha bo'ldi. Tahlillar ularning bu kasallikdan xalos bo'lganini tasdiqladi. Endi ular uchun virus bilan kechgan kurashli kunlar achchiq o'tmishga aylandi. Bu ko'z yoshlar esa shukronadan quvonchdan. Men bu yerdan haqiqatda chiqib ketishim o'ylamagandim. Stressga tushib qolgan edim. Men bulardan minnatdorman. Meni stressdan chiqardi, meni o'ylam bag'riga qaytarishyapti. Kattakon rahmat, minnatdorman. Har bir shifokorning qalbidagi, ko'zidagi xursandchilik tuzalgan yurtdoshlarimiznikidan aslo kam emas. Ular sinov maydonida mana shunday lahzalar uchun kurash olib borishmoqda. Bugungi virusga qarshi kurashdagi O'zbekiston tajribasi, strategiyasi minglab taqdirlarga yashamoq baxtini bera oldi. Namanganda bugunni o'zida 7 nafar bemor sog'lom deya qayd etilgan bo'lsa, umumiy tuzalganlar soni 214 nafarga yetdi. Bu davolashdagi 85% degani.
Bugün Samarqand viloyatida koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarning yana 21 nafari sog'ayib, butunlay kasallikdan forig bo'lishdi. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, tuzalib qaytayotgan yurtdoshlarimizning 20 nafari Samarqand viloyatidan bo'lib, tumanlar kesimida olganda Samarqand shahridan 5 nafar, Toyloq tumanidan 4 nafar, Oqdaryo tumanidan 3 nafar, Payariq, Samarqand, Pastarqon va Ishtixon tumanlaridan esa 2 nafardan bemorlar tojdor virusni yengib, sog'lom hayotga qaytishdi. Tuzalib chiqqanlarning bir nafari Qashqadaryo viloyatidan, barchasi koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan muloqotda bo'lib, kasallikni yuqtirib olishgan. Og'ir ahvolga edim, mana Xudoga shukr, mana hozir yengillashib, mana reabilitatsiyaga o'tkazyapmiz. Tuzalib chiqqan bemorlar viloyat hokimligi sog'liqni saqlash boshqarmasi mutasaddilari ishtirokida kuzatib qo'yildi. Shunday qilib, Samarqand viloyatida koronavirus infeksiyasidan shu paytga qadar 154 nafar bemor sog'aygan bo'lsa, endilikda ularning soni 175 nafarga yetdi. Qolgan bemorlar ham bugun shifokorlarimizning sa'y-harakatlari bilan tegishli muolajalarni olishmoqda. Koronavirus infeksiyasiga chalingan yana 2 nafar bemor Surxondaryo viloyati yuqumli kasalliklar shifoxonasidan sog'ayib chiqdi. Ma'lumot o'rinda aytish joizki, kasallikni yengib chiqqan vohadoshlarimiz joriy yilning 28-mart kuni Moskva Termiz yo'nalishida charter reys bilan kelib karantinga olingan va koronavirus infeksiyasi tasdiqlangach shifoxonaga joylashtirilgan bemorlar bilan muloqot chog'ida kasallik yuqtirib olishgan. Ular reabilitatsiyaga kuzatildi. Ayni paytda mazkur shifoxonada yana bir nafar bemor davolanyapti. Uning ahvoli yaxshi bo'lib, davolash ishlari belgilangan talablar asosida malakali shifokorlar tomonidan olib borilyapti. Bu vohadoshimizning ham yaqin kunlar ichida sog'ayib kasalxonadan chiqishi kutilmoqda.